sizlarga juda ham keng imkoniyatlar yaratib kelmoqda. Aynan o'sha imkoniyatlardan foydalangan holda o'tgan yili yoshlar jamg'armasidan 200 million so'm kredit mablag'i evaziga tadbirkorlik faoliyatimni boshladim. Tadbirkorlik faoliyatimni boshlashimda soliq haqida deyarli tushunchaga ega emasdim. Shunda o'zimizning Guliston tuman soliq inspeksiyasiga murojaat qilganimda soliq haqida juda ko'plab ma'lumotlarni yetkazib berishdi. Nafaqat soliq haqida, balki tadbirkorlik faoliyatida to'siq bo'ladigan, to'g'ri keladigan muammolarga yechim topishni, faoliyatimdagi muammolarni hal qilishda juda ham katta ko'mak berdi. O'tgan yili soliq stavkasini, ya'ni ijtimoiy soliq stavkasini 12%dan o'sha 1%ga tushirilgani ham biz kabi tadbirkorlarga juda ham katta imkoniyat bo'ldi. Aynan o'sha tejab qolgan, ya'ni 11%lik pul mablag'iga qo'shimcha o'sha xizmatlar ochdik. Yana eng muhimi, yangi ish o'rinlarini tashkil etdik. Soliq hisobotlarini qilishimda ham tuman soliq inspeksiyasi juda katta ko'mak berib kelmoqda. Keyingi faoliyatlarimda ham ulardan yordam kutaman.